2024 yilda ishlab chiqarilgan, 34 ming пробег ga yurgan Damas avtomobilimiz, do'stlar. Mexanika bo'ladi, Damas avtomat yo'q. Xo'p, краска si top tozasida, metan gaz ballonlar qo'yib qo'yilgan. To'rtta yumshoq ballonlari ham bor deb aytib o'tilyapti. Salon holatidan ko'rinishlari. To'rtta eshik потолок lari шумка qilib qo'yilgan deb aytyapti akamiz. Ha, потолок lariga ko'ra baho berib qo'yasizlar. Avtomobilimizni orqa tomondan ko'rinishlari. Akamiz aytishi bo'yicha 7000 dollarga bermadim deb aytib o'tyapti. Ozgina qo'shilsa baraka bo'lib ketadi. Xo'p. Variantga ham chiqadi deyapsiz, aka? Andijon uchun beramiz. Andijonliklar uchun. Qancha puli bor, qancha vaqtga? 3000 4000 puli borga 6 oydan 1 yilgacha bera olamiz. 3000 4000 puli borga 3 oydan 6 oygacha nasiya savdo qilib beradi deb aytib o'tilyapti. Telefon raqamimizni aytamiz. 90 90 210 93 77. 210 93 77 raqamlariga aloqaga chiqish esinglardan chiqmasin, do'stlar. Damas izlagan aka ukalarimizga bitta like bosib, videoni tashlab qo'yasizlar.